Tipiga olsa ikkalasini aka. Ikkalasini olsa 11 ga beraveramiz 11 dan. Qulyasidan obunachidan akamda novoz yengil bo'ladi. Bizga ozgina foyda qilsa bo'ldi. Telefon raqamlarini aytib ketinglar aka, yozilmayapti. 90lik. Xo'p, 90lik 507 507 55 55 40 40. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka Bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'pik tumani Puchoy mahallasiga keldik. Bilasizlar, Puchoy mahallasi mana shunaqa yemlashga tayyor novvoslarni o'pto narxlarda sotishyapti. Xo'p, bugungi sanamiz 23 yanvar, hafta kuniga seshanba. Biz video syomkalar boshladik. Assalomu alaykum, Mirzo aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sarchamaysiz? Xonadonlar tinchmi? Rahmat, rahmat. Aka, novvoslar ko'pida kelgancha to'rtta qopda novvoslarni sotib ajratib qo'ydik. Siz kelgingizda. Mayli, maqsadimiz ham shu-ku aka. Kelinta yaxshi sizda. Aka, bo'lmasa to'rtta bo'lsa ham hammasi yaxshilar qopdi. Chiroyli mollar. Iloji bo'lsa bitta-bitta aylantirib ko'rsatamiz aka. Bo'ldi-da. Obunachilarimiz mana hozir metr yo'q ekan, taxminan bo'ylan aytib ketaman. Har chiqarganimizda hammasi mana yemlashga tayyorlari. Ash kishinidan boshlab o'rgatsak ekan bo'lmasa? Qani, bismillah. Mana obunachilar ayaqlari uzun-uzun niyat qilib uyda boqaman deganlarga mana tavsiya qilgan birinchi buqochamiz. Xo'p, bo'ylari taxminan 1 metr 17 chiqadi aka. Shunaqa. 17 chiqaveradi. Bo'ylari uzun bo'lar ekan aka. Biz uzun. Donaga pul aytib qo'yaylik, keyin quyuq suyuq qo'yaveramiz aka. Bir kishi oladigan. Donagami? Aha. Donaga 11.5 deymiz, buni kami bor. Kelishtirib beramiz. Sizda aka doim pul yengil bo'lgan aka. Shuning uchun xursand bo'laman. Shuni egasiga boradigan, mana shu deylik, vodiy bo'ylar. Nima deymiz endi? 11 ga beramiz aka. 11 ga. Agar misolchi 3 ko'pning o'zidan bo'lgan bo'lsa, yana ham yengil qilib berasiz. Kelishtirib beramiz. Bo'ldi aka. Musofirlarga kelishtirib beramiz. Bo'laveradi. Barakani xudo xolasa. O'zlarimga qilaman deyapti telefonda. Telefon raqamlarini aytib ketinglar aka, yozilmayapti. 90lik. Xo'p, 90lik 507 507 55 55 40 40. Obunachilar, mana shu nomerga telefon qilaverasizlar. Ishlaydigan nomerlari, Telegramlari bor. Ha, lokatsiyalarini Baraka Bozor 23 kanaliga qo'yib qo'yaman. Qiynalmasdan kirishlar mumkin. Xo'p, aka, narxi menga ma'qul keldi. Mollar ham yaxshi. O'ylaymanki, obunachilarimizga yoqdi. Sog'lig'i qanaqa ekan aka buni? Sog'lig'i yeb ichari joyida ekan. Aha, tekshirdingiz a? Ha, 3 kun mollar, 3 kun 4 kundan so'ng uyda turibdi. Ha, ha. Egizdirib ko'rib, keyin sotiladi. Endi siz o'zi ko'rib, donalab terib olasiz-ku. Ha, ha. Necha yillik akamiz bu sohadalar. Bo'ldi, keyingisini ko'ramiz bo'lsa. Na joy. Bo'ldi, chachishgani. Avlek bo'ldi, gibrid ekan-da bo'lsa. Gibrid. E, o'xshaydi ham lekin, bor. Oldilari, ko'kraklari hammasi joyida. O'zining yoshiga nisbatan novoz yo'g'on ekan, obunachilarimiz. Agar novoz olib turganlaringda, qo'ni-qo'shnilaringiz novozga tushunadigan mutaxassis bo'lgan bo'lsa, chiqarib turgan novozlarni bir-birini ko'rsatib qo'yavering. Hech buning nimasi yo'q. Billari baquvvat, bo'ylari ham bor. Bu qancha ekan bu? Qarang aka. 25 qo'ysa qo'lim, darajasi 30-da. 30-35 chiqadi. Mana. Mana shu yerdagi ajralgan ovoz ekan. Ishlab tushunib ajralib beradi. E, bicharni haytdi zo'r ekan. Buni 12 deymiz, kelishamiz-da. A, uni haqlab yuboring endi aka. Kelishamiz. Tupiga olsa ikkalasini aka. Ikkalasini olsa 11 ga beraveramiz 11 dan. Qulyasidan obunachidan akamda novoz yengil bo'ladi. Bizga ozgina foyda qilsa bo'ldi. Masalan, bir oyda bir marta, ikki marta video chiqaramanmi? Akamiz o'zi oladi, sotib olishadi. Yo, uydan olib ketib qoladi. Voy, video chiqaring deb aytib ham qo'yaman o'zim men. Bo'ylari masalan yo'g'on bo'lar ekan aka. Yaxshi mol. Bo'ylari baquvvat. Xo'p, bo'yini aytib qo'yaman, taxminan bu 18. Shunaqa. 1 metr 18 chiqaveradi. Aka, zo'r. Keyingisini ko'ramiz o'zimiz. Men o'ylaymanki, birinchi ketib qoladi-yu mana shunisi. Hali yurak jizlaydigan xonasi ekan aka. Ha, o'zi. De. Hammaniki jizlaydigan mol. Endi ham aytdim, bu boshqachasi o'rnashtiramiz. Qani obunachilarimiz, keyingi olano ovozimiz ekan. Qani bu tarafdan tikich. Hop, hop, hop.
Ajoyib. Endi aqonga tushdi. Bir gaz uzun ekan u aka. Bir haftacha bo'ldi aqonga tushganiga. Buni o'lakka ozgina kami bor buni. Endi hammasini yaqin-yaqin qaytaverak. Ajoyib. O'rnashlamiz. Buni ham borib aka, sekin yemga taylab olsa bo'ladi. Bo'yi to'g'ri kelaveradi buni. Aka hammasini bir kishi olib qo'ygan xonasi ekan o'zi. Bir kishini mol turibdi. Bir kishiniki bu. Mana shu mol degan kutdi ekan. O'ta qalin mol. Omonlashtiramiz. Agarchi aka, mana shuni hozir trivesi necha ko'ryapsiz aka men? Trivesi mana endi 300ga yaqin. 300ga borsa ko'raman bo'ladi trivesi. Endi yo'g'izingcha aka oldiga. Haqiqiy bo'ladigan ekanda bu. Endi buni bo'yini ham shunaqa to'raman. 1.20 ga. 1.20 deb. Taxmin aytaman, 20 ga rozi bo'lishyapti. Metr yo'q. Baqvat mol. Ichida eng baqvat mol shu ekan. Agar shu bilan aka buni nimani nima gibridni bir joyga boqilgan bo'lsa, shu bir ajoyib bo'ladi. Xo'p, pul qancha ekan buni? Buni 12 deymiz, ozgina o'tib beramiz bu ikkalasini. Arqon turib. O ana. Buni ham 12 dan kami bor-a? Demek. Buning kami bor. Savdolashamiz ekanda aka. Ha, bularni savdolashamiz. Ularda endi mayli. Ha, obunachilarimiz telefon raqamlarini xo'p, men aytib qo'yishdi. Telefon qilib bemalol savdolashib baraka qilsiz bo'lar ekan. Bu namozga tavsiya qilaman. Haqiqiy tavsiya qiladigan xonasi ekanda, bo'ylari qalin. Endi aka sizlar mutaxassis kutgansizlar-da, namozni qanaqasini olishni yaxshi bilasizlar-da. Mana hozir men ko'ryapman. Novos mən hələ yem yegan yox idi oylayıram bunu da. Yem yegan yox hələ bunlar. Hazırdır ha Novos mən odulları acayip kep qoyğan. Odulları baqvatdan, boyunları baqvat mal mənə. Yelkələri, belləri. Mirzoxta aka, torlasın bir joyə, bir gəpirib qoyunca aka, mən tortışmadım özünüz. Bir də 11.5 milyonda. 11.5 milyondan. 11.5 milyondan boradı. Boradı. Acayip, acayip. Bəli, bəli. Turlasi quyuq suyiga obunachilarni 11 milyonga boradi deyapti. Dastavkalarimiz bu. Bo'lmasa obunachilarimiz Baraka bozor 23 kanalga kirsalaring, Telegram kanalimiz bemalol mana shu nimani, novoslarni manzilini, lokatsiyasini olishlari mumkin. Aka bo'lsa YouTube'ga qo'yaylik, tezroq egasi yetib borsin. Hozir qo'ysam kechgacha egasini yo'kirib borsa, yorug'da xursand bo'lamiz. Alloh xolasa. E'tiboringiz uchun rahmat. Obunachilar sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Lekin novoslarga haqiqiy o'zimda ham ishqim ketdi. Tushungan tushundi o'zi novos bitta qaysi zo'rligi.